Aziz dostlar, ko'rib turibsizlar, bu yerda kompyuter monitorida televizorga aylantirilgan mana. Bu yer juda ixcham qilib ishlangan kompyuter monitori mana. Bu yerda kolonkacha qo'yilgan hamda oddiy mana tuner. Hammasi bir joyga jamlangan. Juda chiroyli televizor yaratildi mana. Hozir ko'rasizlar, ixcham qilingan juda. Mana hozir mana orqa tomonda endi bu yerda biroz simlarimiz ko'proq. Bu yerda Unetel boshqa hamma simlar bor, buni qisqartirib uzib tashlashimiz mumkin edi, lekin u ham hozir unchalik ahamiyati yo'q. Mana shunday qilib biz monitordan foydalansak bo'ladi televizor qilib. Mana bitta shnur orqali bitta sim, xolos, oshiqcha antenna bilan bitta pitaniya sim, boshqa hech qanaqa sim yo'q. Hammasi shu yerga mana joylangan hammasi. Aziz do'stlar, mana hozir ko'ryapsizlar, mana normalda chiroyli bir televizor hosil bo'ldi. Buni ko'rib mana maza qilishimiz mumkin. Mana xohlagan kanalda tunerdan olishimiz mumkin. Mana tuner ishlayapti. Buni tavsiya qilamiz o'rtoqlar sizlarga.